Baxtimiz taxtimiz, har kunimiz bo'lgan nurli onlarimizning har daqiqasiga shukronalar keltirib yashagin keladi. Har bir oningga muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovichga rahmatlar aytib yashaymiz. O'zbek bugun saodatli kunlarga yuz tutmoqda. Qalbiga shamol tegdi. Tadbirkormi, bog'bonchilikmi, chorvachilikmi yoki bo'lmasa fermerlikda ham O'zbekiston dunyoni lol qoldirmoqda. Barchasida bosh rahbarimiz bosh qosh bo'lmoqda. Albatta, boshimizda shunday oliy janob otamiz bor ekan. Hech kim bizga hech qachon to'siq bo'la olmaydi. Biz yana jannat makon yurtimizda ulkan marralarni zabt etaveramiz. Ertamiz quyoshi esa yanada porlayveradi. Qishloq xo'jaligi mamlakatimiz iqtisodiyotining yetakchi sohalaridan biri bo'lib, ayniqsa so'nggi yillarda uni rivojlantirish va samaradorligini oshirish masalasi ustuvor ahamiyat kasb etadi. Zero, davlatimiz taraqqiyoti, xalqimiz turmush farovonligi, dasturxonimiz fayza bevosita agrar tarmoq istiqboliga bog'liq. Shuning uchun sohada islohotlarni amalga oshirish jarayonida bozor munosabatlarini joriy qilish va xususiy mulkchilik shaklini rivojlantirishga yo'naltirilgan izchil chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Bu esa o'zining yuksak samaralarini berayotgani quvonarli. Darhaqiqat, buni yurtimizda dunyoning taraqqiyotgan davlatlari tajribasida o'zini har tomonlama oqlagan fermerlik harakati joriy etganligi misolda ham yaqqol ko'rish mumkin. Darhaqiqat, fermer xo'jaliklari shakllanish jarayonidan rivojlanish bosqichiga chiqdi. Chunki yer maydonlari eng munosib kishilar ixtiyoriga berilgan, ishbilarmon va fidoi fermerlarning halol mehnati bilan qishloq xo'jaligida hosildorlik yil sayin oshyapti. Qishloqda sanoat ravnaq topyapti. Yurtimiz fermerlari mustaqilligimizning iqtisodiy asoslarini mustahkamlash eng ulug' va eng aziz ayyom mustaqilligimizning 31 yillik bayramini munosib mehnat zafarlari bilan qarshi olish niyatida g'ayrat shijoat bilan mehnat qilmoqdalar. Zero, istiqlol o'zbek dehqoniga mulkdor bo'lish, o'z mehnatidan manfaat ko'rish, rag'bat topish baxtini berdi. Yurtimizda har bir vaqtdan unumli foydalanib fidokorona mehnat qilib kelayotgan fermer, mirishkorlar juda ko'p. Qaydalaga, qay fermer yoniga bormaylik, ularning yetishtirib kelayotgan hosilini ko'rib barakalla degimiz keladi. Kuni kecha Gurlan tumani qishloq xo'jaligi bo'limi o'rinbosari Zohidjon Madrahimov bilan birga dalalarni ko'zdan kechirganimizda ham pishpetlayotgan ko'saklarni ko'rib ko'zimiz qonadi. Bu yilgi paxtaning hosili ham mo'l ko'l bo'lishidan darak berayotgan ushbu ko'saklar nafaqat bizni, balki dehqonni ham xursand qilmay qolmadi. Gurlan tumanidagi barcha qonu fermerlar ham mehnatsevar, mirishkorligi bilan hamisha qadrlanadi. Ularni erta tongdan to kechga qadar xoh bog'bon bo'lsin, xoh dehqon dala boshida uchratasiz. Qo'li-qo'liga tegmay, peshona ter evaziga pishib etilayotgan haqiqiy xirmon hosilini yig'ib olishga ham mana ozgina vaqt qoldi. Albatta, gurlanliklar bu yilgi mehnat mahsulini a'lo darajada o'z vaqtida terib olib, davlat oldidagi shartnomani ham erta bajarish niyatidalar. Hozirgi kunda yerlarning 176 gektarini fermer xo'jaliklari, 266 gektarini moyli ekinlar, 950 gektarini sabzavot, 858 gektarini poliz ekinlari, 651 gektarini kartoshka, 5044 gektarini ozuqa, 27 gektarini dorivor o'simliklar tashkil etadi. Endi fermer xo'jaliklariga ham birozgina to'xtalsak, namunali faoliyat bilan boshqalarga ibrat bo'lib kelayotgan fermer xo'jaliklari tumanda talaygina bo'lib, shulardan Nurmon bobo, Gulimmat Tojimurod, Oqmon usta, Ollom davlat, Rajab Sid, Vafo bobo, Qo'zi palvonlar kabi jami 215 ta fermer xo'jaliklari hozirgi kunda Gurlan tumanida faoliyat olib boradi. Biz ijodiy jamoamiz bilan Gulimmat Tojimurod fermer xo'jaligida bo'lganimizda bu yerdagi jarayonlar bilan birma-bir tanishdik. Dalalarda hosil mo'l ko'l, g'o'zalarni oralab yurarkanmiz ko'z quvnaydi. Bir tupnavda taxminan 60-70-100 ko'sak sanash mumkin. Tojimurodov Gulimmatning fermer xo'jaligida qishin yozin ishlarini qilib, issiqovatlar, paxta yig'im terimlarida barcha hamma ishlarini qanday ishlari bo'lsa hammasini bizlar ishlab beramiz. Fermerimiz yaxshi, hamma narsamizdan xabarlashib, sovqatlarni berib, obyektlarda sovqatlarimiz yaxshi, o'tirar joyimiz, dala shippallari yaxshi, salqin, hamma narsa bor. Sovqatlar berin beradi bizlarga. Fermerimiz yaxshi. To'y tomoshalarimiz bo'lsa hammasiga yordam berib,
баш болуп жанымызда кирет. Бахтиёр ака Тожимуротов 2003-жылдан фермер болуп иштеп келмокта. У бу жыл мехнатна ле хоза эткен эди. Көрүп турганыңыздек, далаларда күтүлгөндөй хосил жакшы болгон. Бу жыл фермер 101 гектар жердин 52 гектарга хоза экип, халал мехнат кылды. Гүлен түмөнү, Эмдерия хутуду, Ешимжиран кышлагында Гүлмен Тожимуротов фермер кожалыгында иштетүүчүмүн. Мына биздин жер 101 гектардан ибарат. Шундан 40 гектары буудай. Қаған 52 гектары пақта қалла. Шыннан пақтаның мейнетіне өй пәрвәш қылынып келін мақта азыр күнді. Бұғдайдың ізіне өне сәбзават екелері екілді, қайта екін есапында картошка екін екілді, маш екіні екілді. Азыр күнді біздің мейнетіне өйінде, пақтамыздың мейнетіне өйінде 50-60-тадан көрек бар. Юқары қасыл алышты рәжелештіріп тұрпымыз. Дала бошида эса 10га якын техника хам мавжуд. У бундан ташқари буғдойдан бошаган 40 гектар ерга картошка ва озуқа учун экинлар, қорамол ўти хам эккан эди. Улардан хам мор ҳосил етиштирилди. Бундан ташқари 50 бош сементал, голландский наслли моллар хам боқилиб парваришланмоқда. Куниге бир наслли қорамолдан 15-17 литр сут хам олинади. Кўриб турганингиздек, ҳар бир жарёнда уларнинг муваффақиятли ишларини гувоҳ бўласиз. Арқалардан шилдирап оқиб турган сувнинг шилдираши йўқ. Далада сайрайотган булбулларнинг ширин қўшиғи кўнгилни шод этади. Тоза ҳаводан тойиб-тойиб нафас олган келади. Ҳа, бу ердаги ишчи қизларнинг ана шундай баҳаво маскандай меҳнат қилиши ҳам катта бахт. Дар ҳақиқат, Бахтиёр Тожимуротовнинг пахта даласи гўё бир дам олиш масканиga ўхшаб кетади. Атроф тоза, озода. Қай ишчини юзга боқманг, ўз ишидан мамнун. Албатта, ишчи ходимлар мамнун жойда ҳамеша муваффақиятлар ўз намунасини кўрсатаверади. Умид Аллабергенов ҳам ҳар йили режаларини ошиқ билан бажариб келаётган фермерлардандир. Унинг даласида бўлганимизда ҳам аллаqachon оппоқ чаноқда етилган ва етилаётган пахта толларини кўрдик. Фермер жами 97.8 гектар майдондан 40 гектарга Хорозим 127 навли ғоза экиб, жори йилда 160 тонна оқ олтин йиғиштириб олиш режаси бор. Ҳозирда унинг дала майдонида ҳам косаклар тўла-тўкис етишиб, аста-секин оппоқ пахталар ўз ҳуснини кўрсатмоқда. Оллом давлат номи билан танилган фермер хўжалики бугунги кунда бир қанча инсонларни ҳам иш билан банд этган. Ҳозирда бу хўжаликда 10га яқин одамлар иш билан таъминланган. Шу қатори Умид Аллабергенов боғбончилик, чорвачилик, деҳқончилик билан ҳам шуғулланади. Унинг келгусидаги орзулари ҳам катта. Бу йилги ҳосилдан эса кўмили тўқ. Далани айланар экансиз, косакни тўла етилгани, зарарқунандалардан омон-эсон сақлангани, ўз вақтида ишлов берилгани, минерал ўғитлангани, вақтида суғорилиб борилгани бойис, ўз вақтида ҳосил бераётганига гувоҳ бўласиз. Албатта, ҳар бир деҳқон ва фермер ана шундай муносиб ҳосил учун хизмат қилади. Biz ham ko'rsatuvimiz so'ngida Gurlan tumani hokimligi qishloq xo'jaligi bo'limi jamoasiga minnatdorchilik bildiramiz. Keyingi ko'rsatuvimizgacha xayr, salomat bo'ling.